Assalomu alaykum. Konstitutsiyaviy islohotlar mavzuiga bag'ishlangan ko'rsatuvlarimizni davom ettiramiz. Hammamiz yaxshi xabardormiz. Ayni kunlarda mamlakatimizda O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyaviy qonuni loyihasining umumxalq muhokamasi ketyapti. Qonun loyihasiga fuqarolardan 60 mingga yaqin takliflar kelib tushdi. Aholining ushbu jarayondagi faolligini inobatga olib, joriy yilning 4-iyul kuni Qonunchilik palatasi umumxalq muhokamasi muddatini 15-iyul sanasigacha uzaytirish to'g'risida qaror qabul qildi. Va bugun mana shu muhokama jarayoniga biz studiyamizga taklif etilgan ekspertlar nigohi bilan nazar tashlaymiz. Dastlabki savol: umumxalq muhokamasining o'zi qanday kechyapti? Mana shu jarayonga eng avvalo siyosi, huquqiy va ijtimoiy nuqtai nazardan fikrlaringizni bildirib o'tsangiz. Marhamat. Mana shu konstitutsiyaviy qonun loyihasini ishlab chiqish uchun asos sifatida bu eng avvalambor xalqimizning fikri, xalqimizning takliflari va xalqimiz tomonidan, fuqarolarimiz tomonidan bildirilgan orzu istaklar bo'ldi desam, menim uchun bolaga bo'lmaydi. Chunki konstitutsiyaviy komissiya tashkil etilgandan beri o'tgan vaqt davomida fuqarolarimiz tomonidan kelib tushgan takliflar umumlashtirildi, tahlil qilindi va shuni asosida konstitutsiyaviy qonun loyihasi ishlab chiqildi. Ya'ni keltirilgan takliflar asosida normalar ishlab chiqilgani juda ham demokratik xususiyatlarga xos bo'lgan xususiyat hisoblanadi. Takliflar asosida qonun loyihasini ishlab chiqish jarayoni va undan keyin uning umumxalq muhokamasiga qo'yish jarayoni va undan keyin referendum masalasiga qo'yish jarayoni e'tibor bering, 3 martalab o'sha qonun loyihasi xalq bilan muzokara, xalq bilan kelishuv, xalq bilan yana bir karra o'sha mashvarat yo'li bilan qonun, konstitutsiyaviy qonun loyihasining qabul qilinishi juda ham bir o'ziga xos O'zbekistonning, mustaqil O'zbekistonning tarixidagi eng o'ziga xos xususiyatlardan biri hisoblanadi. Shu nuqtai nazardan aytib o'tishimiz kerakki, mazkur jarayonda fuqarolarning tashabbus bilan ishtirok etayotganligi bu mamlakat taraqqiyotiga nisbatan ularning ishonchi tobora oshib borayotganligidan va islohotlarni nafaqat tomoshabini, balki uni tashabbuskori, ijrochisi va kerak bo'lsa, keyinchalik uni nazoratchisiga aylanadigan bir faol pozitiv fikrga ega bo'lgan, fuqarolik pozitsiyasiga ega bo'lgan jamiyat shakllanganidan dalolat beradi. Umumxalq muhokamasi aynan O'zbekiston Respublikasida o'zining mustahkam huquqiy asoslariga ega 2000-yilda qabul qilingan qonun loyihalari umumxalq muhokamasi to'g'risidagi qonun asosida tashkil etilyapti. Aynan mazkur qonunda umumxalq muhokamasini tashkil etishga doir muhim prinsiplar belgilangan. Aynan mana shu prinsip ixtiyoriylik, tenglik, oshkoralik, hamma uchun ochiqlik va eng muhimi erkin fikr bildirish. Aynan bugungi kunda shu jarayon mana shu tamoyillar asosida bo'lib o'tyapti va bizning fuqarolarimiz, keng aholi shu jarayonga o'zlarini taklif va mulohazalari bilan munosabatlarini bildirishyapti. Aynan mana shu jarayonni agar biz statistik nuqtai nazardan tahlil qiladigan bo'lsak, aholimizning barcha qatlami, ham yoshlar, ham o'rta yoshlar, ham tadbirkorlar, qo'yinki barcha-barchani o'zini qiziqtirgan, o'zini aynan konstitutsiyada ko'rishini, bo'lishini, mustahkamlanishini xohlagan fikr va mulohazalarni yo'llayotganligiga guvoh bo'lamiz. Bu nimadan dalolat beradi? O'zini hayotdagi orzu, maqsad, istaklarini albatta mana shu konstitutsiyadagi belgilangan qoida va normalarga bog'liq holda ko'rayotganligidan dalolat beradi. Eng muhimi, aynan konstitutsiya bugungi kunda O'zbekiston Respublikasining nafaqat bu siyosiy huquqiy hujjati, balki uzoq davrga mo'ljallangan bizning strategik maqsad va vazifalarimiz, millatimizni, mamlakatimizni, davlatimizni rivojini tamal toshini qo'yib beradigan asosiy hujjat ekanligini keng xalqimiz tushunib yetganligini, idroq qilganligini ham bu belgisi deb o'ylayman. Yuqorida aytib o'tdilar, o'sha qonun loyihalari umumxalq muhokamasi to'g'risidagi qonunda, o'sha qonunda hatto kimlar mana shu umumxalq muhokamasining ishtirokchilari bo'lishi mumkin degan masala ham ko'tarilgan. Shundan kelib chiqib, bugungi kunda hozir nafaqat fuqarolar, hatto o'sha davlat organlari, fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlari, siyosiy partiyalar, barcha o'sha korxona, muassasa, tashkilotlar ham mana shu qonunda belgilangan o'zlarining huquqlaridan foydalangan holda faol
mana shu umum xalq muhokamasida ishtirok etib kelmoqdilar. Bundan tashqari umum xalq muhokamasi to'g'risidagi o'sha qonunda demakki muhokamani qanaqa shakllarda o'tkazish va murojaatni qanaqangi shaklda masalan yuborish bo'yicha ham alohida masalalar ko'zda tutilgan. Shundan kelib chiqib fuqarolarimiz yoki o'sha korxona tashkilotlar ham yakka tartibda yoki jamoat tarzida ham o'zlarining muhokamalarining natijasi bo'yicha demak o'sha qonun loyihasiga o'zlarining fikrlarini, takliflarini berib bormoqdilar. Bugungi kunda ko'plab mana hozir ixtiyor aka aytdilarki, ko'plab tashkilotlarda, korxonalarda mana shu konstitutsiya islohotlari muhokama qilinyapti va bizi bevosita mana shu muloqotga, fuqarolar bilan uchrashuvlarga, mana shu konstitutsiya islohotlarining mazmun mohiyatini tushuntirishga bir harakat qilamiz va fuqarolar bilan uchrashuvlarga, mana shu davra suhbatlariga borib turamiz. Men xursand bo'lgan joyim, bizga borayotgan tashkilotlar, fuqarolar, tashkilotlar xodimlari konstitutsiya islohotlaridan nafaqat xabardor, ular taklif bilan bizani kutib olishadi. Masalan, mana moddani ko'rsatib, mana bu moddaga mana shunday o'zgarishlar kiritiladi degan gapingizga qo'shimcha qilib, bu moddaga bizani ham taklifimiz bor deb ayrim takliflarni qo'shib berishadi. Mana bizni takliflar bilan ishlashni juda ham demokratik shakllarda ishlab chiqilgan, juda ham to'g'ri aytildi. Hozir og'zaki yozma, elektron tarzda murojaat qilishdan ham tashqari, mana ommaviy axborot vositalarida ko'plab kuzatyapmizki, fuqarolardan intervyular olinyapti. Ya'ni islohotlarga munosabatingiz qanday yoki bo'lmasam, qonun loyihasida aks etgan normalarga sizning munosabatingiz qanday degan mazmundagi jurnalistlar tomonidan berilayotgan savollarga ham fuqarolarimiz o'zlarini munosabatlarini bildiryapti. Bugungi hozir shu jarayon haqida gapirishdan oldin, buni o'sha baribir tarix bilan ham ozgina gaplashib, uni solishtirganimiz ma'qulroq, chunki biz birinchi marotaba referendum o'tkazayotganimiz yo'q. Masalan, o'sha 95-yilda ham yoki aytaylik 2002-yilda ham konstitutsiyaviy islohotlar masalasi referendumlar bo'lib o'tgan, lekin bu safargi bo'lib o'tgan konstitutsiyaviy islohotlarni ulardan farqi shundaki, unda faqatgina o'sha referendumda tasdiqlangan matn bo'yicha ovoz berilgan bo'lsa, bu hozir amalga oshirilayotgan o'sha konstitutsiyaviy islohotlarda unga qadar ikkita asosiy bosqichdan o'tdi. Birinchisi loyihani o'zi shakllantirildi. Bunda bevosita o'sha yuqorida aytilgandek fuqarolarimiz, xalqimiz ishtirok etdi va ikkinchi bosqich bu umumxalq muhokamasining o'tkazilishi. Yana umumxalq muhokamasiga qo'yiladi, uchinchi bosqich referendum bo'ladi. Yaxshi, endi bevosita mana takliflarni qabul qilish, saralash jarayonlariga o'tamiz. Ana shu jarayonni o'zi qanday kechyapti? Konkret misollar bormi mana falon viloyatdan yoki falon O'zbekistonda yashovchi falonchi falonchiyevdan mana shunday taklif kelib tushdi. Uni taklifini mazmuni mana shundan iborat deb mana misol sifatida berib sifatida ayta olasizmi? Albatta, bunday misollarimiz bor, Sohibjon aka. Mana yuqorida ham aytib o'tdim. Demak, asosiy ko'pchilik shu inson huquq erkinliklari masalasida bo'ldi. Bir yangi norma shu kiritilyapti. Insonning shani va qadr qimmatini, uning huquqlari va erkinliklarini hurmat qilish, ularga rioya etish, ularni himoya qilish davlatning majburiyati bo'lsin, eng asosiy majburiyatlardan biri sifatida sanalsin degan taklif kelib tushdi. Aynan mana shu taklif mualliflari kimlar desak, masalan, bevosita Namangan viloyatidan Artikov, Toshkent shahridan Ismoilov, Turdiyev, Toshkent viloyatidan Allayar degan fuqarolarimiz shu taklifni berib, taklifni berganda faqat shunday bo'lsin degan mazmunda emas, uni asoslab asoslangan takliflarni beryapmiz. Masalan, boshqa sohalarda 17-chi modda bor, bevosita tashqi siyosatimizni asosiy prinsiplarini belgilab beradigan Toshkent shahridan Makkambayev Po'lat aka degan mutaxassis bor, aynan xalqaro huquq bo'yicha aynan shu kishining taklifiga ko'ra 17-chi moddada demak chegaralarning daxlsizligi degan tushuncha bor edi. Biz aynan o'sha kishining taklifi asosida uni chegaralarning buzilmasligi degan termin bilan atama bilan almashtirdik va buni o'ziga xos ham siyosiy ham huquqiy demak asoslantirilishi keltirilgandi. Mana bu bir yorqin dalillardan biri. Qolaversa, O'zbekiston Respublikasi prezidentining vakolatlari bilan bog'liq bo'lgan ham takliflar kelib tushdi. Fuqaromiz Alijonov degan fuqaromiz murojaat etdilar. Masalan, O'zbekiston familiyasi shaklda mana. O'zbekiston Respublikasi prezidentini aynan xavfsizlik kengashini tashkil etish bilan bog'liq bo'lgan vakolatlarni konstitutsiyada belgilab qo'yish kerak. Axir bu muhim organ. Demak, bu konstitutsiyada o'zini demak ifodasini topish kerak bo'lgan tuzilma hisoblanadi deb taklif berildi. Bu taklif ham o'rganildi. Boshqa davlatlarda ham bu aynan amaliyot borligi bevosita fuqaromiz tomonidan asoslab berilganligini biz ko'rdik va bu takliflar hammasi bugungi kunda loyihada o'z ifodasini topdi. Ana men shuni so'ramoqchi edim. Mana siz hozir aytgan misollar bularning hammasi konstitutsiyaviy qonunning loyihasida aks etdi. Albatta. Lekin bugun umumxalq
muhokamasi jarayoni ketyapti. Hozirgi paytda ham takliflar kelib tushyaptimi? Ularni mazmun mohiyati nimalardan iborat? Bugungi kunda aynan loyihaga nisbatan keng aholimizni, xalqimizni yuqori darajada qiziqishini biz ko'ryapmiz. Shu o'rinda ham misol keltiraylik mana bir ikkita aniq. Demak, soliqlar masalasi hammani qiziqtiradi. Albatta. Meni ham, sizni ham, shu yerda qatnashayotgan barcha ekspertlarimizni ham. Hamma soliq to'lovchilarimiz, soliq to'lash madaniyati bu bozor iqtisodiyot sharoitidagi eng muhim bo'lgan masala. Lekin shu bilan birgalikda ikkinchi tomoni bor. Demak, soliqlar shunday belgilanishi kerakki, u hamma rozi bo'lishi kerak. Va soliqni to'lash qulay bo'lishi kerak. Shuni hisobga olgan holda, masalan, fuqarolarimizdan, masalan, Buxorodan Allayev, Xorazmdan Matniyozovlardan shunday taklif kelib tushgan. Soliqlar mutanosib va ijtimoiy adolat nuqtai nazaridan belgilanishi kerak deb. Ya'ni mutanosiblik prinsipi bo'lsin. Tushuntirish berib o'tingdi endi. Demak, bu degani har bitta soliq to'lovchini imkoniyatdan kelib chiqqan holda o'sha miqdori uni sharoitiga mos holda belgilanishi maqsadga mos proporsional bo'lishi kerak. Proporsionallik tizim prinsipi asosida, mutanosiblik tamoyili asosida soliqlar belgilansin deb. Demak, shuni yana mantiqiy davomi sifatida. Masalan, oilani soliqqa tortilmaydigan daromadini miqdorini ham belgilab qo'yish kerak degan takliflar bo'lyapti. Masalan, oilani umumiy daromadini. Da, eng kam iste'mol xarajatlaridan kam bo'lsa agar uni oilasining daromadi, u oilaning daromadi soliqqa tortilmaydi degan. Mana shu takliflarda ham shu fikr mulohazalar bildirilyapti. Masalan, Kanadada bitta shaxsning daromadi 1 yilda 30 ming Kanada dollaridan kam bo'lsa, demak u soliqqa tortilmaydi. Bundan tashqari xuddi shunday misol oldi, masalan, Turkiya konstitutsiyasidan 73 moddasida biz shunday mazmunda, shunday shaklda normalashtirilganligini guvoh bo'ldik. Bu yana bir, agar endi bevosita siz bilan bog'liq bo'lgan, sizlarning yo'nalishlaringiz bilan bog'liq bo'lgan yana bir fikr mulohazalar kelyapti, takliflar kelyapti. Ommaviy axborot vositalari faoliyatini, demak, konstitutsiya darajadagi himoyasini yanada oshirish bilan bog'liq bo'lgan takliflar. Mana yuqorida kim bildirdi shu taklifni? Demak, bu jamoaviy takliflar ham bo'lyapti, alohida-alohida takliflar bo'ldi. Meni ham qo'shib qo'ying, men ham qo'shilaman shu taklifga. Sohibjon aka, Alijonovdan xuddi shunday taklif keldi deb hisoblaymiz. Demak, ommaviy axborot vositalari va jurnalistlar faoliyatiga aralashish va ularning faoliyatiga to'sqinlik qilish taqiqlanadi va tegishli javobgarlikka sabab bo'ladi degan normani konstitutsiyamizga kiritish to'g'risida taklif bo'lyapti. Bu ham so'z erkinligini amalda ta'minlash ayni kunlarda muhim jihatlardan biri deb hisoblanadi. Umumiy xalq jarayonlarida kelib tushayotgan takliflar. Marhamat. Mana shu konstitutsiya qonunida, qonun loyihasida biza davlatning olib borilayotgan bugungi kunda ijtimoiy siyosatini belgilash, aniq belgilash maqsadida O'zbekiston ijtimoiy davlat degan modelini aniq belgilaganimiz, men o'ylaymanki, juda to'g'ri va o'zini isbotini topib kelyapti. Chunki haqiqatda aksariyat takliflar faqat mana shu ijtimoiy iqtisodiy masalalarga bog'liq. Chunki bu masala aholini o'ziga, fuqarolarni o'ziga juda yaqin turadida. Mana mana shu konstitutsion qonun loyihasi tayyorgarlik bo'lgan paytida ko'pchilik takliflari unaqasiga ham mutaxassislar bilan ham ilmiy asoslarni, boshqa narsalarni ham yaxshilab o'rganib chiqqandan keyin konstitutsiyaga kiritish balki maqsadga muvofiq emasdir degan fikrga ham borganimizda bu loyihada qolib ketgan joylari ham bo'lgan. Lekin hozir mana umumxalq muhokamasiga tushganda bu takliflar ko'paygani, bu takliflar o'zini nimasini dolzarbligini yo'qotmaganini ko'rsatgani hozir biza buni qaytadan o'ylab muhokama qilib biz endi o'ylaymizki, mavzuga yana qaytishga to'g'ri kelyapti. Bo'lgandan keyin albatta bu takliflarni kiritmasak bo'lmas ekan. Siz men hozir bermoqchi savolga ancha yaqin kelib qoldingiz-da Gulnoz Yuraqulovna. Ruxsat bersangiz, chunki baribir misol sifatida aytmoqchimisiz? Marhamat. Yana konstitutsiya yo'q qonun loyihasiga bir qancha takliflar kelib tushyapti. Men eng bir muhimlaridan bittasiga to'xtalib o'tmoqchi edim. Masalan, fuqarolarimizdan quyidagi mazmunda bir taklif kelyaptiki, demak, sudlar inson va fuqarolarning huquq va erkinliklarini cheklaydigan har qanaqangi normativ huquqiy hujjatni qo'llashga haqli emas. Mana shu mazmundagi normani konstitutsiyaga kiritishni fuqarolarimiz so'rab taklif yuborishgan. Yana buni davomi, mantiqiy davomi bor. Agar sudlar tomonidan normativ huquqiy hujjat konstitutsiya normalari, ya'ni inson huquq va erkinliklarini cheklashga qaratilgan bo'lsa,
sudlar o'z ish yurituvidagi ishni darhol to'xtatishlari kerak va shuningdek konstitutsiyaviy sudga ushbu normativ hujjatni konstitutsiyaga mosligi bo'yicha murojaat yo'llashga haqli degan norma konstitutsiyaga taklif etilyapti. Mosmi yoki mos emasmi degan xulosasi mos yoki mos emasligi bo'yicha bu taklif kelib tushgandan keyin juda ko'plab bahslarga, munozaralarga ekspertlar o'rtasida sabab bo'ldi. Biz juda ko'plab o'sha ham amaliyotchilarni, ham sudyalarni, ham advokatlarni chaqirib, ham uchrashib, ham telefon orqali gaplashib, buni juda chuqur muhokama qildik va shunday xulosa qarorga keldikki, biz demak Oliy Majlis Qonunchilik palatasiga ushbu taklifni qonun loyihasiga, konstitutsiyaviy qonun loyihasiga kiritish bo'yicha biz oxirgi ekspertlik xulosasini berdik. Kiritildi bu. Ekspertlar oxiri xulosa berishdi va qonunchilik palatasiga ushbu xulosa yuborildi. Eng muhim va eng ko'p ziyolilar tomonidan e'tirof etilgan bugungi kundagi shu umumxalq muhokamasi jarayonida e'tirof etilgan takliflardan bittasiga to'xtalib o'tmoqchiman. Bu aynan 41 moddada o'sha pedagoglar nufuzini oshirishga qaratilgan norma. Bu bo'yicha mana umumxalq muhokamasiga qonun loyihasi berilganidan keyin konstitutsiyaviy qonun loyihasi mana sizlarga shunday sharoit yaratib berilyapti degan mazmunda xalqqa e'tiboriga havola qilganimizni bilasizmi? Qanchadan qancha o'qituvchilarni to'lqinlantirdi. Chunki bizning nufuzimiz konstitutsiya darajasida himoya qilinayotgan ekan, demak bu bizga nisbatan, ya'ni o'qituvchilarga nisbatan, ziyolilarga nisbatan nihoyatda davlatning yuksak e'tiboridan dalolat beradi degan bir g'oya bilan, fikr bilan mana shu normani qarshi olishdi. Men o'ylaymanki, mana shu konstitutsiyaviy normaning belgilanishi bilan xalqqa, ya'ni o'qituvchilarga nisbatan ham xalqqa hurmati oshadi, ham aynan o'qituvchi pedagoglarning ham o'zini ishiga va mas'uliyatiga nisbatan, majburiyatiga nisbatan mas'uliyati yanada ham oshadi va biz xohlagan o'sha barkamol ziyoli avlodlarni yetishtirishga yanada ham bir konstitutsiyaviy huquqiy zamin bo'lib xizmat qiladi. Pedagog xodimlarga bu darajada, konstitutsion darajada e'tiborni mustahkamlash qanchalik to'g'ri degan masalaga ekspert guruhimizda juda ham ko'p savollar tug'ildi, juda ham ko'p muhokamalar bo'ldi. Masalan, boshqalarchi deyishdimi? Boshqalarchi degan savolga ertaga tibbiyot xodimlari yoki injenerlar, tarixchilar yoki boshqalar IT xodimlari ular nima e'tiborsiz bo'lib qoladimi degan fikrga rosa ko'p o'ylandi, lekin biz o'ylaymizki, bugungi kunda har bir shaxsni o'shani kamoliga yetkazilgan shaxs sifatida uni kasbiga ega bo'lish va kelajakda yana ta'limini yuksaltirish, o'zini inson sifatida yuksaltiruvchi asosiy bazasini beradigan bu albatta ustoz bo'ladi. Shuning uchun biz o'yladikki, oxiri oqibat mana shu loyihaga albatta ustozni yuksaltiruvchi norma, unga e'tiborni alohida beruvchi norma bo'lish kerak degan bir fikrga alohida e'tibor berildi. Yana bitta narsa qo'shmoqchiman. Mana shu muhokama doirasida kelayotgan takliflar ko'plab qo'llab-quvvatlovchi takliflar. Odamlar, fuqarolarimiz juda ham xursand, ularni takliflari kiritilgani, ularni xohlagan orzulari bo'lgani, asosiy konstitutsiyani asosiy eng yuqori yuridik kuchga ega bo'lgan hujjatda bularni orzu umidlari, bularni xohishlari, mana shu niyatlari aks etilgani juda ham bir xursandchilikka olib keldi. Dadajonov M degan odam bizga alohida yuboribdilar. Konstitutsiya loyihasida nogironligi bo'lgan shaxslar uchun berilgan e'tibor uzoq kutgan tashabbus bo'ldi desak adashmagan bo'laman. Nogironlarga inklyuziv ta'lim berishni tashkil etish bo'yicha amaliy choralar ko'rilmoqda. Konstitutsiyada ushbu kafolatlarning belgilanishi nogironligi bo'lgan shaxslarni qo'llab-quvvatlash tizimining yanada yaxshilanishiga olib keladi degan kabi mana shu ko'plab takliflar ham emas, bu bir e'tiroflar, bir minnatdorchilik degan narsalarni juda ko'p olamiz. Xo'p, endi mana aytyapsizlar, biz ekspertlar takliflarini ko'rib chiqyapmiz, ishlayapmiz, mutaxassislarni jalb qilyapmiz va tahlil qilyapmiz har tomonlama. Endi ana shu ish bilan doimiy band bo'lgan ekspertlarimizga jamoatchilikning ayrim fikrlarini ham yetkazamiz-da. Biz ham mana ko'cha-ko'yda yuramiz, oshna og'aynilar bilan mahalla-ko'yda gaplashganimizda men falon taklifni aytgandim konstitutsiyaviy qonun loyihasiga. Bundaqa mulohazani bildirgandim, lekin mana qonun umumxalq muhokamasiga qo'yildi, men ko'rmadim o'sha taklifni. Mana taklifim qani ekan, yo'qolib qoldimikan degan fikrlar ham bo'lyapti. Qani u o'sha qonun loyihasiga kirmagan takliflarning taqdiri nima bo'ldi?
Prezidentimiz komissiya a'zolari bilan uchrashuvlarida alohida e'tibor berdilarki, mana shu masalaga bir necha marta takrorlandilar. Har bir taklif e'tiborga olingan bo'lsa, agar konstitutsiyada aks etilmagan bo'lsa, demak qonunlarga aks etilish masalasi ko'rilsin. Agar qonunlarga ham aks etilmagan bo'lsa, demak qonun osti hujjatlarda o'zini joyini topgan bo'lish kerak. Mana shu masalani o'rganish kerak degan vazifani aniq qo'ydilar. Shuning uchun mana hozirgi kunda juda katta ish boshlandi. Bizi bu takliflarni saralash bilan bog'liq bo'lgan ishlar boshlandi. Qaysi bir qonunlarga, qaysi bir qonun osti hujjatlarga. To'g'ri, konstitutsiyaga kiritiladigan takliflar hammasi ham konstitutsiya predmeti bo'lishi mumkin emas. Masalan, konstitutsiyada asosan huquq beriladigan bo'lsa, uni amalga oshirish mexanizmi qonunlarda belgilangan bo'lish kerak va uni protsedura bilan bog'liq bo'lgan mexanizmlar esa qonun osti hujjatlarda belgilangan bo'lishi kerak bo'ladi. Shuning uchun mana shu prinsipga qarab biz takliflarni saralagan holda qonunchilik tashabbusiga ega bo'lgan organlarga takliflarni o'zini taalluqliligi bo'yicha berib yuboramiz. Masalan, davlatning atrof muhitini yaxshilash va muhofaza qilish yuzasidan zarur bo'lgan choralarni ko'chib ko'rish majburiyati. Bu choralarni ko'rishni o'zi emas, majburiyati. Demak, bu majburiyat qaysi subyektlarga belgilanadi? Bu majburiyatlar nimalardan iborat bo'lardi? Ularni amalga oshirish qanaqa choralari bo'ladi? Mana shu holatlarda alohida qonunda belgilangan bo'lish kerak. Demak, biz bu taklifni taalluqliligi bo'yicha kimga berish mumkin? Ekologiya qo'mitasiga jo'natamiz. Undan tashqari, masalan, qurolli kuchlarni mudofaa vazirligi qurolli kuchlarda xizmat qilayotgan shaxslarning oilasini ijtimoiy himoyalash, ularga moddiy ta'minot berish bilan bog'liq bo'lgan takliflarni mudofaa vazirligi beramiz. Undan tashqari, ijtimoiy yordam bilan bog'liq bo'lgan turlarni qanday belgilanadi, ular nima miqdorda beradi, kimlarga sarflanadi va hokazo degan masalalarni albatta biz hozirgi kunda bu masala bilan bevosita shug'ullanadigan ijtimoiy xizmat agentligiga berib yuboramiz va sog'liqni saqlash vazirligiga beramiz. Ko'plab takliflar ko'pincha Adliya vazirligiga boradi. Chunki ularda haqiqatan mana shu huquq tizimini shakllantiruvchi mutaxassislar bor va qonun loyihasiga aniq normalar kiritish imkoniyati juda ham kuchli ularda. Xo'p, yaxshi. Mutlaqo qabul qilinmagan takliflar ham bormi? Agar shunaqa takliflar bo'lsa, nima uchun qabul qilinmadi? Takliflar umuman qaysi nuqtai nazardan, rakursdan qaraldi? Chunki bu fuqarolarimiz tomonidan savol tug'ilishi mumkin. Nima uchun bizning taklifimiz qabul qilinmaydi degan bir e'tirozli savol bo'lishi mumkin. E'tibor bering, har bitta o'sha qabul qilinmagan takliflar bo'yicha ham asoslar ekspertlar tomonidan, mutaxassislar tomonidan asoslantirib berildi. Misol sifatida aytaman, bu birinchisi, masalan aytilyaptiki, nikoh bekor bo'lganda aliment to'lash majburiyatini bekor qilish kerak degan taklif bildirilyapti. O'zi ota-onasini ajrashgani o'zi bitta zarba bo'ldi bolaga. Albatta, ana endi uni moddiy ta'minoti ham yo'q bo'ladigan bo'lsa. Alimentdan ham, albatta, alimentdan ham uning mahrum bo'linishi, uning o'sha bevosita voyaga yetishiga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Yana bir qabul qilinmagan takliflardan biri bu ikki fuqarolik. Ya'ni bu familiyalardan Muso Islomov tomonidan, Jamila Saidova tomonidan, Kartashvili Ana tomonidan, Yuldashov Aslan tomonlaridan berildi. E'tibor beraylik, mantiqan o'ylaylik. Bizni fuqaroni umuman har bitta odamni vatani bir. Vatan tug'ilgandan keyin shu vatanda uni bo'sar ekan, shu vatan oldida o'ziga xos huquqlari mavjud bo'ladi, majburiyati mavjud bo'ladi va shundan kelib chiqqan holda o'sha vatanga sadoqat tuyg'usi hosil bo'ladi va aynan bizning mustaqil davlatchiligimizda, mustaqil davlatimizda aynan bir fuqaroning bir davlatga mansub bo'lishi bu faxr, bu o'ziga xos burch hisoblanadi. Shu nuqtai nazardan ham ushbu taklif ekspertlar tomonidan qabul qilinmadi. Buning ijtimoiy, siyosiy, huquqiy nuqtai nazardan tahlili asosida. Yana bir takliflardan biri bu evtanaziya bilan bog'liq bo'lgan holat konstitutsiyaga kiritilsin degan bir taklifni bildirilyapti. Bu albatta aytib o'tilgandek bizni ham mentalitetimizga to'g'ri kelmaydi, ham insonni yashashga nisbatan huquqini cheklash bu davlat organi yoki bo'lmasam qaysidir toifaga emas, balki bu yaratgan tomonidan inom etilgan huquq bo'lganligi uchun bu masalani konstitutsiya darajasida kiritish maqsadga muvofiq emasligi to'g'risida ekspertlar o'zlarini fikrlarini bildirib bordilar. Mana menimcha shu siz aytgan misollardan keyin aniq bo'lyapti nima uchun qabul qilinmaganligi. Taklifni menimcha ko'pchilik qo'shilsa kerak sizning fikrlaringizga. Endi
bir tane narsani doğru tushunish kerak. Fuqarolarimiz albatta yurist emas. Shuning uchun bulardan har xil takliflar keladi-da. Bu takliflar konstitutsiyada mavjud bo'lishi ham mumkin. Yoki bu takliflarni noaniq bo'lganligi uchun biz uni qabul qila olmaymiz. Masalan, takliflar kelyaptiki, Oliy Majlis qonun vakolatlari kuchaytirilsin. A nima kuchaytirilsin? Nima doirasi kuchaytirilsin? Yoki masalan, hamma ish bilan ta'minlansin. O iş bilan ta'minlanish degan huquq bizani konstitutsiyada u berilgan. Lekin bu huquqni amalga oshirish undan keyin qonunlar bilan tartibga solinadi. İşsizlikdan himoya qilinish huquqi berilgan. Bu degani hamma ish bilan ta'minlansin degan narsa bu taklif sifatida qabul qilina olmaydi. Chunki davlatimizning siyosati odamlarni huquqini e'tiborga olgan holda ularni o'ziga yarasha munosib ish bilan ta'minlash degan masala qo'yilmoqda. Lekin bu uchun fuqaroni o'zi murojaat qilish kerak. Mana shu huquqimni men amalga oshirmoqchiman degan murojaat bo'ladi. Gulnoza Jo'raqulovni hamma yurist emas, lekin yuristlarimiz bor. Demak, mana siz aytgan masalalarni tushuntirish kerak ekanda odamlarga. Xo'p, endi yana umumxalq muhokamasi, ya'ni konstitutsiyaviy qonunni umumxalq muhokamasi jarayoniga qaytaylik. Mana shu loyihada bildirilgan takliflarga mana hozir aniq jamoatchilikni ko'z oldiga namoyon qilib qo'yilgan takliflarga xalqimiz qanaqa munosabat bildiryapti? Haqiqatan ham mana shu umumxalq muhokamasi boshlangan kundan boshlab fuqarolarimiz xalqimiz tomonidan taqdim etilgan qonun e'lon qilingan konstitutsiyaviy qonun loyihasi matnini qo'llab-quvvatlab va mana shuni demak to'g'ri yozilganligini va har bir fuqaroni o'zi mana shu loyiha bo'yicha o'zlarini tasdiq ma'nosida fikrlari bilan ham murojaat qilgan holatlar bizda ko'plab mavjud. Ayrimlariga to'xtalib o'tmoqchiman. Masalan, konstitutsiyaning 24-moddasiga loyihada O'zbekiston Respublikasi o'lim jazosi taqiqlanadi degan norma taklif etilyapti. Mana shu normani qo'llab-quvvatlab, mana shu normaning kiritilishi juda ham to'g'ri ekanligini yana bir marta ta'kidlab, ko'plab fuqarolarimiz o'zlarini murojaatlarini yo'llamoqda. Masalan, aniq bir misollarga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, Surxondaryo viloyatidan Abdullayev Muhiddin degan fuqaromiz, shuningdek Yusupov Sulaymon degan Andijon viloyatidan fuqaromiz yoki Jumayev Shohruh ismli Qashqadaryo viloyatidan o'sha fuqarolarimiz xuddi mana shu normaning kiritilishi juda ham to'g'ri ekanligini nima uchun to'g'ri deb hisoblashlarini ham aytishgan bo'lsa kerak. Albatta, albatta. Mana masalan o'sha Abdullayev Muhiddin akaning fikrlari bilan tanishadigan bo'lsak, ular aytayaptilarki, O'zbekistonda o'lim jazosi taqiqlanganligi konstitutsiya darajasi belgilash g'oyatda muhim. Yurtimizda ancha yillar ilgari bekor qilingan o'lim jazosi endi hech qachon qo'llanmasligi konstitutsiya bilan ham kafolatlanmoqda. Demak, o'zi amalda bizda o'lim jazosi yo'q, lekin buni konstitutsiya darajasida mustahkamlab qo'yish ham, demak, darajadagi oliy yuridik kuchga ega bo'lgan qonun darajasida konstitutsiya darajasi belgilanishi yana bir marotaba bular qo'llab-quvvatlayapti. Yoki yana bir masalaga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, konstitutsiyaviy demak o'sha qonun loyihasining 26-2-moddasida hech kim ayni bir huquqbuzarlik uchun ikki marta javobgarlikka tortilishi mumkin emas degan modda taklif etilyapti. Mana shu juda ko'plab fuqarolarimiz ham ushbu normani qo'llab-quvvatlab o'zlarini fikrlarini bildirganlar. Masalan, aniqroq to'xtaladigan bo'lsak, Surxondaryo viloyatidan Bo'ronov Bobomurod, shuningdek Turobova Shahnoza ismli fuqaromiz, bundan tashqari Haydarov Farhod yoki Egaf Nodirbek degan Toshkent viloyatidan fuqarolarimiz mana shu normalarni juda ham to'g'ri ayni paytda konstitutsiya darajasida mustahkamlanishi har bir fuqaroni demak o'sha hayoti uchun va uni shaxsiy hayot daxlsizligi uchun o'ta muhim ekanligini yana bir marta o'zlari fikrlarida bildirganlar. Endi ko'rsatuvimiz ham yakunlanib qoldi. Shuning uchun mana biz anchagina mavzularni muhokama qildik, lekin asosiy o'q chiziq bu demak o'sha konstitutsiyaviy qonun loyihasining muhokamasi va mana shu jarayonda odamlardan, jamoatchilikdan kelib tushayotgan takliflar, fikrlar, mulohazalar. Keringlar endi mana shu ekspert sifatida bugungi ko'rsatuvimizga ham ekspert sifatida yakun yasab bersalaring, umumiy xulosa sifatida demak yakuniy fikrlarni aytsalaring. Marhabat, Gulnoza Jo'raqulova. Mana shu umumxalq muhokamasi bizani O'zbekiston uchun, O'zbekiston xalqimiz kelajagi uchun juda muhim sanaladi. Biza bitta narsadan mamnunmiz, chunki mana shu xalqimiz befarq bo'lmasdan konstitutsiya
o'zi uchun ekanligini tushunib yetganidan juda xursandman. Kanchisi bu avvalambor xalq bilan muloqot, xalq bilan maslahat, xalq bilan bevosita mashvarat tarzida shakllanadigan muhim dasturiy hujjat bu. Mana shu dasturiy hujjat har bir mustaqil davlatni tarixida har kun ham har yil ham bo'lmaydi. O'ziga xos bir biz hozir tarixiy damda turibmiz. Aynan mana shu tarixiy damda biz bu o'rta emas, balki uzoq muddatga mo'ljallangan strategik bir maqsad va vazifalarni shu hujjatda belgilab olyapmiz. Demak, shunday ekan, aynan mana shu umumxalq muhokamasiga men yana bir bor barchamizni faol ishtirok etishini, o'zini fikr va mulohazalarini yo'llashini albatta iltimos qilib so'rab qolamiz. Qachon biz haqiqiy ma'nodagi konstitutsiyaga ega bo'lamiz? Qachonki konstitutsiyada inson va uning huquq va erkinliklari ham belgilanib, ham kafolatlansa, shunda biz haqiqiy ma'nodagi konstitutsiyaga ega bo'lamiz. Biz o'ylaymizki, mana shu konstitutsiyaviy islohotlarimiz bizga mana shu biz oldimizga qo'ygan asosiy maqsadga erishishimizga xizmat qiladi. Jonajon vatanimizning yangi taraqqiyot sari yetaklaydigan, xalqimizni bir tanu bir jon bo'lib birlashtirishga xizmat qiladigan mana shu konstitutsiyaviy islohotlarda umumxalq muhokamasida, referendumda fuqarolarimizning faol ishtirokini ta'minlash biz uchun, barcha uchun nihoyatda muhim ahamiyat kasb etadi. Shu nuqtai nazardan mazkur islohotlar jarayonida barcha fuqarolarimizning faol ishtirok etishlariga chaqiraman. Yakuniy xulosalarni eshitdik, bir narsaga e'tibor berdim. Hammasida bu xalqimiz uchun, odamlarimiz uchun imkoniyat ekanligi ta'kidlab o'tildi. Haqiqatan umumxalq muhokamasi davom etyapti. Hali vaqt bor hammamizni, demak, fikr bildirishga, mulohazamizni aytishga imkonimiz bor. Hurmatli teletomoshabin do'stlar, demak, biz bugun O'zbekistonda muhokama qilinayotgan umumxalq muhokamasi jarayonidan o'tayotgan O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi konstitutsiyaviy qonun loyihasiga, uning umumxalq muhokamasi jarayoniga ekspertlar nigohi bilan nazar tashladik. Katta rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xayr, ko'rishguncha omon bo'linglar.